Hop, color switch oyunimizni yasashni boshlaymiz. Uning uchun Unity Hub'dan yangi proyekt hosil qilamiz. New. Bu oyunimiz 3D emas, 2D bo'ladi. Shuning uchun 2D versiyasini tanlaymiz. Bu yerga esa color switch replika deb nomlab qo'yamiz. Joyimizni esa xohlagan joyimizga belgilashimiz mumkin. Desktopga belgilaymiz masalan. New folder qilamiz. Color switch replica create select folder create qilamiz. Mana oyunimiz açıldı Unity'de. Gizmo olan ikonlarını biraz kichkinalashtirib olamiz. Bizga hozir kichkina bo'lib turgani ma'qul. Eng avvalo sahnamizni saqlashdan boshlaylik bu safar. Scenes'da. Demak, Scenes degan folderga borib, Sample Scene degan sahnamizni üstüge basıp Game Scene deb nomlaylik. Chunki bu oyunimizda menyu sahnalari ham bo'ladi. Uni keyingi darslarda ko'rib o'tamiz. Ya'ni ko'p sahnali oyun bu oyunimiz. Shuning uchun sahnalar oldingi oyunimizda bunday qilmagan edik. Sample scene bo'lib qolgan edi. Xo'p, endi bu yerda oyunimizda e'tibor bergan bo'lsangiz, tanituv videosida, tanituv darsida orqamiz rangi to'q rang edi. Hozir shuni ishni shundan boshlaymiz. Kameraga kelamiz. Inspector qismida color degan joyda background. Mana bu yerdan biz biroz to'qroq qila olamiz orqa fonimizni. Chunki ranglarimiz ko'rinib turishi uchun sizga qaysi, ya'ni sizga qora rang emas, orqasini oq ranglarni boshqa usulda tanlashingiz ham mumkin. Biz o'sha haqiqiy o'yin qanday qilingan bo'lsa, o'shani replika qilishga, qaytarishga harakat qilamiz. Xo'p. Endi ora-orada o'yiningizni saqlab turishni esdan chiqarmang, chunki Unity juda ham katta dastur. Ba'zan crash bo'lishi mumkin. O'zidan o'zi yopilib qolishi mumkin. O'sha paytlarda saqlanmagan sahnalaringiz saqlamasdan o'chib ketishi mumkin. O'shaning uchun ora-orada faylga kelib save'ni yoki command C yoki control S ni bosib Windows ishlatuvchilarimiz saqlab turishlari mumkin. Xo'p. Birinchi ishimiz qahramonimizni yaratishdan iborat bo'ladi. Uning uchun sahnamizga kelamiz. O'ng tomonni bosamiz. Create. Bu safar 3D objektlar yasamaymiz, 2D objektlar bilan ishlaymiz. 2D objektga kelib sprite yaratamiz. New sprite bo'ldi. Buni nomini player deb nomlaymiz masalan. Player. Okay. Playerimizda hozir hech narsa yo'q ko'rib turgan bo'lsangiz, bo'm-bo'sh non degan turibdi. Mana bu yerdan sprite degan joyini bosib, bu yerda Unity ni bizga taqdim qilgan default script sprite'lari bor, mavjud. Grafikalar, ya'ni kichkina-kichkina grafikalar. O'sha yerdan mob degan dumaloq shakldagi sprite'imizni tanlaymiz. Albatta siz o'zingizni yasagan sprite'ingizni ham tanlashingiz mumkin, qo'yishingiz mumkin. Boshqa ranglardagi, boshqa shakldagi, uchburchak, to'rtburchak, ya'ni yulduzcha qanday xohlasangiz, u yog'i ijodga bog'liq. Bu yerdan chiqib ketamiz endi. Va rangini o'zgartirishni mana bu yerdan color degan joydan kelib o'zgartirishimiz mumkin. Yashil xohlagan. Biz hozir oq qoldiramiz, chunki orqada
qora fon bo'lganligi uchun oq turgani ma'qul. Endi bu o'yinchimiz juda ham hozircha kichkina bo'lib turgani uchun mana bu yerdan razmerini 2 2 qo'yishimiz mumkin. Xohlasangiz 3 3 ham qilishingiz mumkin, lekin juda ham katta ko'rinsa kerak 3 3. 2 2 qoldirganimiz ma'qul. Endi birinchi o'rinda bunga nima qo'shamiz? Bu qahramonimiz, o'yinchimiz og'irlikka ega bo'lishi kerak harakatlanishi uchun. Uning uchun oldingi darslarimizda ko'rganimiz rigid body degan narsa bor edi. Rigid body qo'shamiz. Bu safar rigid body emas, rigid body 2D deganini qo'shamiz. Va bu yerdan biz qahramonimizni faqat tepaga, pastga harakatlanishini xohlaymiz. Yonga yoki chapga, o'ngga harakatlanishini xohlamaymiz. Shuning uchun X, Z joylarini freeze, ya'ni muzlatib qo'yamiz. Faqat Y bo'yicha harakatlanadi bizning qahramonimiz. Endi gravity scale degani joyiga buni sal kattalashtiramiz, chunki tepaga ko'tarilganda pastga tezroq tushib ketish kerak u. Ya'ni shunaqa effekt berishimiz kerakki, haqiqiy dunyoda ya'ni koptok tepaga otsangiz qanday tepaga ko'tarilish sekinroq bo'ladi, pastga tushish tezroq tuyuladi. Ya'ni aslida ham shunday. Shunday bo'lishi uchun gravity scale'ni 3ga keltirib qo'yamiz. Va albatta bunga bir script bog'laymiz. Script yaratib, uni ichida kod yozamiz. Buni harakatlanishi uchun. Uning uchun new script yozamiz. Bu yerga player deb qo'ysak ham, nomlab qo'ysak ham bo'ladi. Skriptimiz yaratildi. Skriptimizni ko'rgan bo'lsangiz, default holatda assets'ni ichiga saqlaydi Unity. Biz buni tartibli bo'lishini xohlasak, create folder qilib, yangi folder qilib scripts deb nomlaymiz va player skriptimizni uni ichiga tashlab qo'yamiz. Mana shu assets'ni ichida bo'lsa yetarli. Qaysi papkada olib qo'yganimiz bog'langan holatida bo'lsa bo'ldi, ya'ni o'zi Unity topib oladi. Papka o'zgarganda yana boshqatdan bog'lash yoki ishlamay qolish holatlari bo'lmaydi. Hop, endi skriptimizni ochamiz. 2 marta bossak, Visual Studio'da dasturimizda skriptimizni ochadi. Bu yerda kommentlarni o'chirib tashlaymiz hozircha. Bizga start qismida hech qanday kod yozishimiz hozircha kerak emas. Buni o'chiramiz. Endi bizga nima kerak? Bizga sakrashi uchun kuch kerak. Qandaydir mishkani, mausni bosganimizda yoki sakrash klavishini bosganimizda topimiz tepaga sakrashi uchun unga bir kuch berishimiz kerak. O'sha kuchni biz o'zgaruvchi bilan belgilaymiz. Uning uchun public float. Float bu raqam o'zgaruvchisi. O'tgan darslarimizda ko'rib o'tgan edik. Nima deb nomlaymiz? Sakrash kuchi deb nomlaylik. Teng 10. Floatlarda sondan keyin f harfini qo'shib qo'yish kerak bo'ladi. Dasturchilar shunday xohlashgan. Endi biz buning rigid bodysiga murojaat qilishimiz kerak. Uning uchun rigid bodysini chaqiramiz. Public rigid body. Rigid body 2D albatta, chunki 2D ishlatdik biz.
nima deb nomlaymiz? RB deb nomlab turaylik. Nuqta virgul. Xo'p. Endi update qismiga biz shunday kod yozamiz. Yuqorida aytib o'tganimdek, mausimizni knopkasi bosilganda yoki sakrash klavishi bosilganda o'yinchimiz tepaga sakrash kerak. Xo'p. Uchun demak shart qo'yamiz. Har bir freymda o'zidan o'zi sakrash kerak emas. Qachonki knopka bosilganda sakrash kerak. Uchun if shartini qo'shamiz. Qavslarimizni ochib olamiz oldin. Xo'p. If ni ichiga demak biz sakrash klavishini chaqiramiz. U input bilan bo'lar edi. Eslagan bo'lsangiz, input get button down, ya'ni klavish bosilganda qaysi klavish Unity da input preferences qismida belgilab qo'yilgan bu. Jump. Jump to klavishi bosilganda yoki mausimizni chap tomoni bosilganda. Mana bu ikki chiziq yoki degan belgini bildiradi. Ifni ichida ikkita, uchta, undan ortiq shartlarni birdaniga berib ketishimiz mumkin. Mana bunday qilsak va bo'ladi. Va u va yana boshqa shart, ikkita shart bajarilganda qilmoqchi bo'lsak and ni qo'yamiz. Yoki u yoki bu shart bajarilganda demoqchi bo'lsak or mana buni belgini kiritamiz. Endi yana yozamiz input yana get mouse down get mouse button get button down emas get mouse button bu safar. Unga ham qovus ochamiz va 0 degan sonni beramiz. 0 bu mausimizning chap tomonidagi knopkasi. Ko'rib turganingizdek, mana bu yerda qizil chiziqlar chiqmoqda. Demakki, qandaydir xatoga yo'l qo'ydik. Bu yerda tekshiramiz. Qavslarda xato qilgan bo'lishimiz kerak, chunki qaysidir funksiyani tagida xato ko'rsatmayapti. Mana bu yerdagi qavsni ana bu yerga olishimiz kerak bo'ladi. Endi to'g'ri bo'ldi. Xo'p, endi mana shu knopkalar bosilganda o'yinchimiz tepaga qarab harakatlanish kerak. Uning uchun rigid bodysiga murojaat qilamiz dedik. RB rigid bodysini o'zgartirishimiz kerak. Rigid bodyda velocity degan metodimiz bor. Velocity isiga o'zgarish kiritishimiz kerak. Teng qilamiz. Vektor 2 parametrlariga o'zgarish kiritishimiz kerak. Nega 2? Chunki o'yinimiz 2D shaklida. Oldingi o'yinimizda eslagan bo'lsangiz, vektor 3 ishlatayotgandik, chunki u 3D edi. Demak, biz tepaga qarab harakatlantiramiz. Nuqta up. Tepaga qarab o'zgartirishimiz uchun vektor 2 tepa parametrlarini sakrash kuchi bilan ko'paytiramiz. Endi save qilamiz. Xo'p, Unity'ga o'tamiz. Mana bu yerda ko'rib turgan bo'lsangiz, playerimizda sakrash kuchi va rigid body degan ikkita o'zgaruvchimiz bo'ldi. Sakrash kuchini 10 deb belgiladik. Bu yerdan 20, 30 xohlaganingizcha, ya'ni o'yinimizda o'ynab ko'rganimizda ko'nglimizga mosini tanlab olishimiz mumkin. Biz hozir 10 qoldiramiz. 20 ni ham keyin sinab ko'ramiz. Rigid body ga esa mana bu yerda buning playerning rigid bodysini bog'lashimiz kerak. Uning uchun ko'tarib olib kelib tashab qo'yamiz. Bo'ldi. Va o'yinimizni ishlatib ko'ramiz. Maximize qilmasdan ishlatib ko'raylik. Ko'rganingizdek,
o'yinchimiz tayyor bo'ldi. Hozir mouse'ning chap knopkasini bosmoqdaman. Yoki kompyuterdan, klavishlardan space, ya'ni probel knopkasini bosish orqali, chunki Unity'da preferences'da sakrash knopkasi probel qilib belgilangan. Uni o'zgartirishingiz mumkin. Jump knopkasini probeldan boshqa knopkaga o'zgartirishni o'zgartirishimiz uchun edit qismidan Project Settings'ga kelib, input degan joyida jump degan qismi bor. Jump deganda mana bu yerda pozitiv button space turibdi. Mana shu space probelni bildiradi. Buni o'zgartirib qo'yishimiz mumkin.